Assalomu alaykum, hurmatli fizika xlosmatlari. Biz 101 masalaga 101 yechim loyihasi bo'yicha masalani ko'rishda davom etamiz. Demak, diqqat masala quyidagicha. Ikkita bir xil m massali brusok qiyatekslik burchagi alfa bo'lgan. Qiyatekslikda birgalikda sirpanib tushyaptigan. Brusoklar ham qiyatekslik orasidagi sirpanish koeffitsiyentlari mos ravishda K1 va K2ga teng ekan. Brusoklar orasidagi o'zaro ta'sir kuchini toping deyapti. Demak, bizda masalamiz quyidagicha ekan. Diqqat masala, mana bunday. Qiyatekslikimiz bor. Qiyatekslikimizda ikkita jism bor. Mana bu birinchi jism va uning yonida ikkinchi jism. Birinchi va ikkinchi jismlar. Ana endi qiyatekslikimizning burchagi alfa. Va birinchi nu birimiz ishqalanish koeffitsiyentimiz K1ga, ikkinchisiniki K2ga teng. Bize şart berilyapti K1 teng ekan K2ga. Bundan kelib chiqadiki, birinchi jismga ikkinchisiga nisbatan kattaroq ishqalanish kuchi ta'sir qiladi. Va ikkalasi birgalikda sirpanib, qiyatekslik bilan birgalikda sirpanib tushyapti. Ikkalasi sirpanib tushyapti. Qandaydir A tezlik tezlanish bilan. Demak, bizdan so'ralayotgan narsa ikkalasi o'zaro orasidagi ta'sir kuchini topish kerak. Xo'p, bu masalani qanday qilib yechamiz? Demak, birinchi bo'lib ikkalasini pastga yo'naltirilgan F og'irlik kuchlarini topib olamiz. F og'irlik 1, pastga yo'naltirilgan F og'irlik 2. Ana endi bu masalani yechish uchun ikki qismga ajratib yechishimiz kerak. Demak, birinchi qism faqatgina birinchi jismga ta'sir qiluvchi kuchlar topamiz. Demak, ikkalasi pastga tushyaptimi? Bunga ishqalanish kuchi kattaroq ta'sir qiladi. Shuning uchun bu jismga ikkinchi tomondan qandaydir kuch ta'sir qiladi. Demak, bu yoqqa yo'nalgan birinchi jism tomonidan ikkinchi jismga ta'sir qiluvchi kuchni olib qo'yaman. Demak, F bir u 2. Xo'p. Endi demak, xuddi shu rasmni qaytadan chizaman. Va mana shu holat bo'yicha faqatgina birinchi jism uchun bu tenglamani yechib chiqaman. Mana bu birinchi jism. Xo'p, boshladik. Demak, pastga yo'nalgan F og'irlik x bor. Birinchi jism uchun, xo'p, yuqoriga yo'nalgan F ishqalanish 1, bu yoqqa yo'nalgan N reaksiya kuchi, pastga yo'nalgan F og'irlik kuchi, bu yoqqa yo'nalgan F og'irlik Y, ya'ni tashkil etuvchilarni topyapman. X va Y'larni bunday yo'naltirib oldim. Xo'p. Ana endi va birinchi jism, ikkinchisini birinchisini nima qiladi? Pastga. Qandaydir kuch bilan itaradi. F bir u 2 deb qo'yaman pastga yo'nalgan uchun. Demak, buning uchun yozishni boshladim. Birinchi bo'lib x o'qiga proyeksiyani yozib chiqaman. Pastga yo'nalgan qandaydir a tezlanish bilan tushayotgan bo'lsin. Demak, F natijaviy x teng ma x barobar. Xo'p, ma x barobar. Birinchi jismga ta'sir qiluvchi kuchlar. F og'irlik x manfiy, F ishqalanish 1 musbat, chunki x o'qini tepaga yo'naltirdim. Unda MAX da ishorasi ham manfiy bo'ladi, chunki x o'qiga qarama-qarshi. MAX minus MX teng F ishqalanish musbat, x o'qi bo'yinalishi bo'yicha uchun F og'irligi ham manfiy, F og'irligi x va F 1 u 2 ham manfiy, chunki x o'qiga qarama-qarshi. Endi Y o'qidagi proyeksiyasini topamiz. Y o'qida F natijaviy Y barobar MAY teng N reaksiya kuchi manfiy, og'irlik kuchini y o'qidagi tashkil etuvchisi manfiy, n musbat, f og'irlik kuchini tashkil etuvchisi manfiy bo'ladi. Y o'qida tashkil etuvchisi va buni qiymati 0 ga teng. Chunki jism y o'qi bo'ylab hech qanday tezlanishga ega emas. Shu yerda n ni topadigan bo'lsam, n barobar f og'irlik y. Xo'p, f og'irlikni topadigan bo'lsam, mz kosinus alfa bo'lar ekan. Yaxshi. Tepadagi ifodani minusga bo'lib olib qaytadan yozaman. Demak, M1 AX teng ekan nimaga? Xo'p, F og'irligi X nimaga teng bo'ladi? M1 J sinus alfa. F minusga bo'lib olsam bu plus bo'lib ketadi. F 1 u 2. Endi F ishqalanish kuchi manfiy bo'lib qoladi. Minusga bo'lib olganim uchun minusdan nu MZ kosinus alfa bo'lar ekan. Bu birinchi jism uchun Newtonni ikkinchi qonun. Endi ikkinchi jism uchun yozib chiqaman. İkinci jism uchun ham xuddi shu chizmani chizib olaman. Bu ikkinchi jism.
Ana endi birinchisi ham, ikkinchisi ham birinchisini bitirganmiz endi o'z navbatda birinchisi ham ikkinchisiga xuddi Newton 3-chi qonuniga ko'ra F2U1 kuch bilan nima qiladi? Yuqoriga qandaydir kuch bilan itaradi. F2U1. Ana endi pastga yo'nalgan yana nima bor? F og'irlik 2 bor. X. Xo'p, bu yoqqa yo'nalgan F og'irlik 2Y. Pastga yo'nalgan F og'irlik kuchimiz bor. Yuqoriga yo'nalgan N reaksiya kuchimiz bor. Va endi mana shu kuchlarni ham nima qilamiz? Taslashib qilamiz. Demak, ikkinchisi ham pastga tezlanish bilan harakatlanyapti, to'g'rimi? A2X bilan. Demak, ishqalanish natijasida bu jismni yuqoriga yo'nalgan F ishqalanish kuchi ham ta'sir qiladi. F ishqalanish 2. Demak, yozib chiqishni boshladik. Xo'p. X o'qiga proyeksiyasini yozamiz. Birinchi bo'lib X o'qini kelib bu safar pastga yo'naltiray, Y o'qini yuqoriga yo'naltirib olay. MAX musbat bo'ladi. M2A2X musbat chunki ikkalasi ham X yo'nalishida. Barobar. F og'irlik 2 musbat. Birato'la qiymatni yozib ketaman. M2J sinus alfa. Xo'p. F2U1 F chiqqanchiklar manfi minus F2U1 minus F ishqalanish 2. Y o'qidagi proyeksiyasini ko'rdik. Bu yerda ham ikkalasi bir xil bo'ladi, chunki Y o'qida qo'shimcha kuch yo'q bo'lgani uchun buni ham Y o'qidagi ta'sirlashuvi N reaksiya kuchimiz N2. Mana bu yerda N1 F og'irligi Y1 ga teng bo'lgan bo'lsa, bu yerda N2 F og'irligi Y2, ya'ni MZ kosinus alfa ga teng bo'ladi M2. Olib kelib qo'ysam, demak, bu ifodani qaytadan yozib olaman. M2 A2 X barobar qo'ysam M2J sinus alfa minus F2U1 minus F chiqarish 2 imiz nu M2J kosinus alfa bo'lar ekan. Tushunarli bo'ldi? Ana endi jismlar sistemasi masala shartiga ko'ra birgalikda harakatlanayotgan bo'lgani uchun mana bu yerdagi A1X AX1 bilan AX2 o'zaro teng bo'ladi. Ya'ni ikkalasini tezlanishlari o'zaro teng. Shuning uchun men ikkalasini tenglikda yana boshqatdan yozib olaman. Demak, mana bu tenglikda yozib olamiz. M1 AX1 teng bo'lyapti. MJ sinus alfa plus F2 minus nu M1 J mana bu yerda M1 bo'ladi. Nu M1 J kosinus alfa n yozaman. M2 AX2 teng M2J sinus alfa minus F2U1 minus nu M2J kosinus alfa. Xo'p, bizda ikkala jismni o'zaro ta'sir kuchi bir-biriga teng edi. F2U2 bilan F2U1 o'zaro teng bo'ladi. Chunki ikkalasi bir-biriga Newton 3-chi qonuniga ko'ra bir xil ta'sir qiladi va endi biz ikkalasining nisbatini olamiz. Sababi alar bir xil bo'lgani uchun bu yerdan F1U2 ni topish imkoniyati bo'ladi. Nisbat olsam bizda qanday tenglik hosil bo'ladi? M1 taqsim M2 teng bo'ladi. Xo'p, M1 J sinus alfa plus F2 minus nu M1 J kosinus alfa taqsim M2 J sinus alfa minus F2 minus nu M2 J kosinus alfa. Xo'p, hurmatli o'quvchilar, mana shu yerda M1 bilan M2 ga ahamiyatli bo'ladi. Ko'pchilik shu yerda adashib ketadi. Ana shuning uchun adashmaslikka harakat qilamiz. Demak, ko'paytirib chiqaman bu ikkalasini bir-biriga ko'paytiramiz. Nisbat, ikki nisbat tengligidan proporsiya hosilasini ko'paytiramiz. Buni bu yerga, buni bu yerga ko'paytirib chiqaman. Demak, yozib chiqamiz. M1 M2 J sinus alfa plus M2 F deb qo'yaman. Ikkalasini F1 2 F2 1 emas, F deb qo'yaman shunchaki. Minus nu M1 M2 J kosinus alfa teng bo'lyapti. Endi M1 ni ko'paytirib chiqaman. M1 M2 J sinus alfa minus M1 F
minus nu m1 m2 j kosinus alfa. Yaxshi. Ana endi qarabsizki, mana bu yerda m1 m2 j sin alfa bilan m1 m2 j sin alfa bir xil. Ikkala tomonini qisqartirib yuborsam bo'ladi. Xo'p, m1 f1 ni bu yoqqa olib o'taman. m2 f plus m1 f teng bo'lyapti. Buni bu yoqqa olib o'taman. Ikkalasi ifoda bir xil. Xo'p, hurmatli o'quvchilar, mana bu yerda nu birlar. Hurmatli o'quvchilar, mana bu yerda nu birlar qolib ketibdi. Sizlardan e'tiborli bo'lishlar so'rayman. Mana bu yerda ham nu 2 qolib ketibdi. Nu 1, nu 2. Demak, nu 1 chunki birinchi dism bilan ikkinchi dism ish qarash kamchiliklari farq qiladi. Bu yerda nu 2 bo'ladi. Ana endi olib kelib qo'ysak, qanday ifoda hosil bo'ladi? M1 ni olib o'tamiz. M2F plus M1F. M1 musbat bo'lib o'tadi. Barobar bu tomonda nu mana bu yerda nu 1, bu yerda nu 2 bo'ldi. M1 M2 bu nu 1 bo'lar ekan. Bunimiz nu 2 bo'lar ekan. Olib o'tamiz. Nu 1 bu yoqqa olib bo'lsak musbat bo'ladi. Demak, nu 1 M1 M2 j kosinus alfa minus nu 2 M2 M1 j kosinus alfa. Endi ikkalasidan f ni chiqarib yuborib, m1 m2 ni topadigan bo'lsam, demak f barobar bo'lar ekan bizda. Tepadan nimani chiqarib yuborsak bo'ladi? m1 m2 j kosinus alfa nimi? Demak, uni alohida chiqarib yuboramiz. nu1 minus nu2 taqsim m1 plus m2 ko'paytiruv m1 m2 j kosinus alfa degan ifodaga kelamiz ekan. Demak, bizning masalamizning javobi f barobar nu1 minus nu2 taqsim m1 plus m2 ko'paytiruv m1 m2 j kosinus alfa, ya'ni birinchi burchak va ikkinchi burchak orasidagi tortishish kuchi mana shu ifodaga teng bo'lar ekan. E'tiborlar uchun rahmat.